Can, could. Can, could qobiliyat, ruxsat, imkoniyat va iltimos ma'nolarida ishlatiladi. Bular madoh fe'llar bo'lib, can hozirgi zamonda ishlatilsa, could esa o'tgan zamonda ishlatilishini bildiradi. Can hozirgi zamondagi qobiliyat, ya'ni subject plus can plus verb present simple shaklda bo'ladi. Misol uchun I can swim, men suza olaman. I can speak in English, men ingliz tilida gapira olaman. Yoki he can drive a car, u mashina hayday oladi. Ya'ni hozirgi zamondagi qobiliyat. Ikkinchisi could o'tgan zamondagi qila olgan ishini bildiradi. Ya'ni o'tgan zamondagi qobiliyatini. Subject plus could plus verb ham oddiy present simple shakl. I could swim when I was 5. Men 5 yoshimda suza olardim. He could run very fast. U tez yugura olardi. Avval sport bilan shug'ullangan, boshqa aytgan, hozir esa sekinlashib qolgan. Uchinchisi ruxsat so'rash. Can oddiy, norasmiy shaklda. Can I come in? Men kirsam bo'ladimi? Could esa yanada muloyimroq shaklida. Could yanada muloyimroq. Could I come in? Kirsam mumkinmi? Kirishim mumkinmi? To'rtinchisi iltimos qilish shakli. Iltimos qilganda, misol uchun, can you help me? Menga yordam bera olasanmi? Yoki could you help me? Menga yordam bera olarmiding? Hozirgi zamon, o'tgan zamon. Misol uchun bunda iltimos qilganda qila olasanmi? Ya'ni shu nonidir qila olishga savol berish. Menga yordam berib berasanmi? Yo boshqa bo'lishi mumkin. Beshinchisi esa inkor shakli cannot, can't bo'lib qo'shilib ketadi. Shu qila olmasligini ifodalaydi. I can't drive, men hayday olmayman. Could plus not couldn't. She couldn't answer the questions. U savollarga javob bera olmasdi. O'tgan zamondagi inkor shakli. Oltinchisi so'roq shakli. Bunda ham shu ega bilan o'rin almashadi. Can yoki could. Can you speak English? Ingliz gapira olasanmi? Could you open the window? Sen oynani ochib yubora olarmiding? Degan so'roq shaklda keladi.